Hey, yana urushyapsizlarmi? O'zi bittagina ukalaring bo'lsa, sizlar kattasizlar, undan ko'ra opaga o'xshab bilgan narsanglarni o'rgatmaysizlarmi? Bilgan narsamizni? Hop. Sekin, аккуратный, chetlarga chiqazormasdan surasan. Tushundingmi? Menmi? Ko'rdingmi, men sochimni qanaqa tekis qildim? Senga ko'proq gafri yarashadi. Gafli? Eng muhimi, bitta chiziqda yurish kerak. Endi san. E, oyi, bular ustimdan kulyaptimi? Hey, nima qilyapsizlar? Voy oyi, o'zingiz aytdingiz-ku, bilgan narsanglarni o'rgatinglar deb. Nimani bilsak, hammasini o'rgatyapmiz. Man qizlarni narsasini o'rgatinglar deganim yo'q. Masalan, man uy ishini aytdim. Uy ishlari bo'ldi. Ja ko'p egilib bormaysan, sekin-sekin, changitmasdan. Keyin ozgina noz ham qo'shaman, a? Bemaza ovqat qilsang, hech kimga yoqmaysan, shuning uchun yaxshilab o'rgan. Kimga yoqishim kerak? Chokim, ko'ryapsan, qanaqa tekis chiqdi. Sen ham mana shunaqa tekis qilib tikkan. Hey, bu sanlarga qiz bolami? O'g'il bola, o'g'il bolani narsasini o'rgatmaysanlar. Ey, bu yoqqa chiq. Yaxshilab kuzat va o'rgan. Ha, qizlar, tanishsak bo'ladimi? Toshingizni tering. Ha, noz qilmanglar. Endi san, давай. Hop. Qizlar, bir minutga mumkinmi? Ha, бабник, man seni sinab ko'rdim. Voy, yomon qattiq. Voy, uzr, uzr. Voy.